Bu hikoya tulkidek ayyor, oqqushdek vafoli, qarqadek aqlli va bo'ri ko'rinishidagi yirtqich haqida. Voqea o'tgan asrda Meksika hududlaridan birida bo'lib o'tgan va o'sha hududlarning birida yashagan va ov qilgan mahalliy cho'ponlar Lobo laqabini bergan yirtqich bo'rining hayotiga asoslangan. U o'zining do'stlari, ya'ni guruhi bilan vodiyda paydo bo'lganda, hammaning yuragi larzaga kelib, qo'rquvga tushardi. Chunki to'dak kamsonli bo'lsa-da, mahalliy cho'ponlarga katta zarar yetkazardi. Bo'ri oilasi kichik edi, ammo yetakchi Lobo tulkidek ayyor va g'ayrioddiy tezkor aqlga ega edi. Ko'plab cho'ponlar guruhning kamida bitta a'zosini kuzatib va uni otib o'ldirishni juda xohlashgan. Ammo barcha urinishlar samara bermasdi. Bo'ri vodiyni 5 yil davomida qo'rquvda ushlab, kuniga yo'q deganda bitta molni o'ldirardi. Bu vaqt mobaynida bo'ri to'dasi qo'y-qo'zidan tashqari butun chorva mollarini yo'q qilishga ulgurdi. Odatda o'rmon sanitari deb atalgan bu yirtqichlar faqat kuchsiz va kasal hayvonlarga hujum qiladi. Lekin Lobo boshqacha yo'l tutardi. U xuddi odamlarni sutdan kulgandek, eng oldi, boqilgan va semiz mollarga hujum uyushtirardi. Shunday bo'lsa-da odamlarga umuman tegishmasdi. Kunlarning birida bo'rilar to'dasi qo'ylar yig'ilgan qo'roqxonaga dahshatli darajada hujum qilishadi. Bekorga qo'y va qo'chqorlarni ahmoq hayvon deyishmaydi. Haqiqatan ham shunaqa. Ular har doim yo'l boshchiga muhtoj yurishadi. Bu rolni esa odatda ichkilar bajaradi. Ichkilarni vahshiylarcha o'ldirgandan so'ng, yo'lboshchisidan ayrilgan ahmoq qo'ylar qo'rquvga tushib, butun dalaga tarqab ketishadi. Lobo ov uchun qorong'u kechani tanladi. Odamlar esa qorong'uda tarqalib ketgan qo'ylarni nima qilishmasin, qayta yig'ishning ilojisini topa olishmadi. Ertasi tongda esa butun dala bo'rilar o'ldirgan qo'ylarning tanasi bilan qoplangan edi. Bu voqeadan so'ng barcha cho'ponlar bir bo'lib ov e'lon qilishdi va birinchi marotaba Lobo'ni o'ldirgan odamga mukofot va'da qilishdi. Bu kulrang yirtqich qanchalik aqlliligi haqida yana bir voqeaviy dalil. Bir kun cho'ponning ko'zi o'lik sigirga tashlangan bo'rilar to'dasiga tushdi. Shunda cho'pon bo'rilarni qo'rqitib haydab yubordi va haligi yotgan go'shga zahar sepib qo'ydi. Bir oz vaqt o'tgandan so'ng bo'rilar qaytib kelishdi. Lekin go'shtning faqatgina toza tomonini yeb, qolganiga tegishmadi. Go'shtning qaysi tomoni toza, qaysi tomoni zaharli ekani qayerdan bilishgani noma'lum. Bu voqeadan so'ng hayvon kallasi uchun atalgan mukofot anchagina ko'tarildi. Endi esa $1000 va'da qilindi. Genri ismli Texasning tajribali ovchilaridan biri o'z omadini sinab ko'rmoqchi bo'ldi. O'zining ovchi itlari va bir juft oti bilan yo'lga chiqdi. O'zi bilan yana katta kalibrli ov miltig'i va boshqa qurol aslahalarini olib ov boshladi. Genrining mashhurligiga sabab aynan ov qilish sohasida ko'pgina medallarni qo'lga kiritgani edi. Birinchi kunidayoq bo'ribosar itlari bo'rilarning izini olishni boshladi. Lekin bo'rilarni topa olishmadi. Kun oxirida esa Genri 3ta itidan ayrildi. Ertasi kuni yana 2 marta harakat qilib ko'rdi. Lekin omad kulib boqmadi. Natijada ovchi asosiy ovchi itlaridan va otlaridan ayrildi. Shu bilan sharmandalarcha uyiga qaytishga majbur bo'ldi. Boshqa qahramonlar ham harakat qilib ko'rishdi. Lekin hech qaysi biriga omad kulib boqmadi. Shunda odamlarda Lobo yengilmas yirtqich shakli qachongacha vodiyni qo'rquvda ushlab turadi degan vahimali fikr yuzaga keldi. Hujumlardan eng ko'p aziyat chekkan fermer Ernesto Thompson ismli yana bir mashhur ovchini taklif qildi. Yirtqich haqida ko'p mishmishlarni eshitgani sababli taklifni qabul qildi. Bu o'zidan oldingi ovchilarning xatosini qaytarmaslik uchun ov taktikasini kardinal darajada o'zgartirdi. Buni esa kuzatishdan boshladi. Ovchi bo'rilarni kuzatib topgandan so'ng hamma yoqqa qopqon qo'yib, qopqonga esa zaharli go'sht tashlab qo'ydi.
Bo'rilar esa tuzoqqa umuman yaqinlashmas va zaharlangan go'shtga tegishmasdi. Ernesto har kuni har xil xilalarni o'ylab topardi. Niqob taqar, yog'och pichoq bilan go'sht kesar, o'z hidini qoldirmaslik uchun qo'lqop kiyardi. Lekin hech biri yordam bermadi. Ayyor Lobo faqat o'z ovlagan yemishnigina yerdi. Tuzoq qo'yilgan joylarni bilar va xatar haqida o'zining qabiladoshlarini ogohlantirib yurardi. Bu voqealardan so'ng vodiyda Lobo oddiy bo'ri emas, balki bo'ri ko'rinishidagi odam degan mishmishlar ham keng tarqaldi. Lekin Ernesto ham pixni yorgan ovchilardan edi va sinchkovlik bilan kuzatishlarining natijasida bir narsa e'tiborini tortdi. Lobo har doim oldinga sevgilisini o'tkazib, o'zi esa ortda yurardi. Ayyor ovchi esa oshiq bo'rining nozik joyidan foydalandi. U katta go'shtni o'lja sifatida qo'yib, atrofini esa qopqonlar bilan to'ldirdi. Keyin har tomoniga bo'rilarning izini qo'yib chiqdi. Reja amalga oshdi. Lobo'ning sevgilisi qo'lga tushdi. Lobo esa o'sha tunni shunchalik qichqirdiki, uni ovozini eshitganlarning etlari junjikib qo'rquvga tushdi. Marhuma sevgilisini izlab fermagacha keldi. Hatto tuzoqqa ham tushdi. Lekin qopqondan eplab chiqib qochib ketdi. Ernesto Lobo'ning sevgilisini o'ldirib xatoga yo'l qo'yganini juda kech angladi. Chunki bu safar bo'ri oxirgi daqiqada qochib ketishga muvaffaq bo'ldi. Ammo qayg'u yirtqichni yana qaytib kelishga majbur qiladi deb o'yladi va ferma atrofiga 100 dan ortiq tuzoq o'rnatdi. Bu safar reja ish berdi. Qayg'u va alamdan boshini yo'qotgan bo'ri tuzoqqa tushdi. Qopqondan chiqishga qattiq harakat qilardi. Do'stlarini chaqirib qattiq qichqirardi. Lekin bechora Loboga hech yordamga kelmadi. Hamma do'stlari juda qo'rqoq edi. Lideridan ajralgandan keyin barchasi berkinib qochib ketishdi. Ovchi uljani arqonga bo'ylab odamlarga olib bordi. Butun tanasi chandiqlarga to'la, ozodligidan va sevgilisidan ajralgan qari yirtqich suvdan ham, ovqatdan ham bosh tortdi. Oxirgi nafasigacha shu tarzda vaqt o'tkazdi va jon berdi. Ernesto uning tanasini qo'liga olib, sevgilisi yoniga olib borib ko'mdi. Endi ularni hech kim ajrata olmaydi. Bu ov faqat aqlli va vafoli Lobo uchun emas, balki Thompson uchun ham oxirgi bo'lib qoldi. Thompson o'z kasbini tashlab, tabiatni qo'riqlash tomonga o'tdi. G'aroyib hayvon ovchiga shunchalik ta'sir ko'rsatdiki, hatto qurol aslahalarini tashlab, qo'liga qalam olib, hayvonlar haqida hikoyalar yoza boshladi. Ulardan birinchisi Lobo'ga ataldi. Ernesto boshqa chora yo'qligini bilardi va qilgan ishi uchun butun umr pushaymon bo'ldi. Shunday qilib aqlli va ayyor bo'ri odamlarning hurmatini qozondi. Hattoki ulardan birinikini o'zgartirdi.